Hozir boraman, yo'l chetida turibman. Mashinam buzilib qoldi, qovurmagin. Aka, to'xtang. Nima bo'ldi, aka, yordam kerakmi? Assalomu alaykum, palakat, mashinam buzilib qoldi. Oybek ish tashab qo'yalisizmi? Bo'ldi, o'tiring aka. Hozir shunda kapot yopib oling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Shoshilgandi, ko'rmaysizmi? Endi gapirmang aka. Yaqinda yangi olgan mashinam. Qiliq turishini qarang buni. Shoshilganda shunaqa teskari bo'ladi o'zi. Temirda aka. Voy. Sizga berishga pul mashinada qopdi-yu. Pul uchun to'xtamadim aka. Shunda olib qo'yaman. Tushunganingizga rahmat. Katta xolaynikida yuribsanmi? Sal chetroq yuri. Kir aka. Ko'rmay qolma aka. Uzr. Nima bor uzr aka? Endi nora mashina hadisi shuda aka. Ko'chaga sig'maysiz. Hammadan gap eshituvrasiz. Mayli. Bitta maslahat beraymi ukam? Hech qachon oddiy mashinada yurganingizdan uyalmang, xo'p? Siz halol mehnat qilasiz. Rahmat maslahatingiz uchun aka. Labay ojo? Olam, kirur yo'l edimi? Jaboy xonadonmas, moyi. Voy o'g'lim, kirurga. Oydekkina qiz ekan. Otasi yo'q ekan, akasi uyda ekan. Akalar bilan gaplash bo'lib. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Assalomu alaykum. Ye, va alaykum assalom. Qalaysiz, yaxshimisiz? Rahmat. Keling, xizmat. Keldik. Qulchiligiga keluvdik. Kiyosizmi deysiz? Ha, o'zim. Qani kiramiz. Rahmat. Bu yoq qiz bo'ldi-yu. Qaqqa o'tganingiz bilib qo'yasmish qilib. Yigitchilik endi aka. Baxt izlab, shohi ham, gadoni ham yuborar ekanmiz. To'ppa-to'g'ri. Shoh-shohkiga, gado-gadonikiga borgani yaxshi. Mani bitta sinim bor. O'zimga o'xshagan oilaga uzataman. Bitta maslahat beraymi? Yo'q. Keremas aka. Kambag'alga shunaqa hamma maslahat beradi. Seniz baxtli bo'lsin.